Bugungi kunda haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan avtotransport boshqarish oqibatida sodir etilayotgan mudhish yo'l transport hodisalari hech birimizga sir emas. Biroq shunday bo'lishiga qaramasdan, ota-onalarning o'zlari boshchilik qilib, voyaga yetmagan farzandiga avtotransport boshqartirayotganiga qanday munosabat bildirishni ham bilmaysan kishi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan reyd tadbirlari davomida aniqlangan mana bu holatga e'tibor qiling. Bugun oldi ulovlardan birini berib erkalayotgan farzandi ertaga otasining xatosi bilan oilasi safida bo'lmasa yoki aybsiz o'zga kimningdir hayotiga yakun yasasa, mana shu ota o'zini baxtli his qila olarmikan? Ushbu avtotransport vositasini boshqarib turibsiz. Maktabda o'qiysizmi? Yo'q, maktabni bitirganman. Maktab bitirganmisiz? Haydovchilik guvohnomasi, davlat raqam belgisiz boshqarib turibsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Haydovchilik guvohnomasi ham olmagan ekansiz. Yo'q, aqa, yomordan mendan. Haydovchilik guvohnomasi yo'q-ku hozirgi kunda, to'g'rimi? Bir yarim bo'yak uyda bor. Uyda bor? Hozir yo'q deb turganingiz-ku. Haydovchilik guvohnomasi yo'q demadim men, bo'ladimi? Bir uyda turibsiz. Uyda turibsiz. Haydovchilik guvohnomasiz, davlat raqam belgisiz, ushbu avtomashinani boshqarib kelib turibsiz, to'g'rimi? Belgilangan tartibda shaxsingizga aniqlik kiritib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtotransport vositasi vaqtinchalik jarimadan qo'yiladi. Tushunib bildimmi? Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Bugun farzandiga yolg'on gapirishni o'rgatish o'rniga ota-onalar bolalariga huquqiy bilimlarni va madaniyatni o'rgatganlarida edi. Bugun yo'llarda sodir bo'layotgan ko'ngilsizliklar tufayli kimlarningdir hayotiga yakun yasalmas edi. Maktab o'quvchisi ekan, maktab o'quvchisini transport vositasini boshqarishga ruxsat berib turibsiz. Mumkin emas-ku. Shunchalik yo'l transport hodisalarini ko'rsatib turibmiz maktab o'quvchisi bilan bog'liq. Bemalol siz maktab o'quvchisini transport vositasini berib turibsiz, davlat raqam belgisi ham yo'q, haydovchilik guvohnomasi ham yo'q. Yaxshi emas-ku bu? To'g'ri. Biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa, biror bir fuqaroni urib bersa, yo bir o'zi bir yo'l transport hodisasini uchrasa, yaxshi emas-ku? To'g'ri. To'g'rimi? O'zingiz shundan xulosa chiqarmadingizmi? Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Hozir bizlarga o'g'lingiz yolg'on ma'lumot berib turibdi. Shaxsi aniqlanganida 2008-yilda tug'ilganligi ma'lum bo'lgan ushbu bola davlat organi xodimiga o'zini 2004-yilda tug'ilganman deya bemalol yolg'on ma'lumot berishi, voyaga yetmagan farzandining ota-onasi yoki unga mas'ul boshqa shaxsning javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. Fuqarolarimizning bu ko'rinishdagi e'tiborsiz va mas'uliyatsizliklari esa faqatgina o'z hayotlariga zulmat olib kirishlarigagina xizmat qiladi. Shunday ekan, yo'l tartib qoidalariga amal qiluvchilarnigina asrashini unutmang.